Xo'p, keyingi masala 6.3.1. 14.3 bir natriy karbonat nt suvga mol miqdorda xlorid kislota qo'shilganida bir butun litr gaz ajralsa kristal gidrat formulasini aniqlayg deb savol berildi reaksiyani yozishnidan boshlaymiz ishni demak natriy karbonat ko'paytirilgan nt suv bunga xlorid kislota qo'shilyapti natijada mol miqdorda deganligi uchun bizada hosil bo'lar ekan natriy xlorid plyus bizada gaz sifatida karbonat angdrit gazi ajraladi va suv hosil bo'ladi endi bu yerda reaksiyada mana bu tuz reaksiyaga kirishadi lekin suvni inobatga olmasak ham bo'ladi bu yerda suv ahamiyatga ega emas lekin faqat kristalgidrat bo'lib kelyapti qancha gramm bo'lib kelyapti o'n to'rtu uch gramm bo'lib kelyapti ajralgan gazni ya'ni karbonat angridni hajmini bir butun ikki litr degan Bizi modda miqdorini topishsak yigirma ikki to'rtga bo'lib bu nol butun nol besh molga to'g'ri keladi nol nol besh ekan nol butun nol besh bo'lsa natriy karbonatga ya'ni kristali gidratga bo nechchi bo'lib o'tadi o'zi reaksiya 1 birga bir bo'lsa ho'p reaksiyani tenglashtirib qo'yadigan bo'lsak mana bu yerda xlori kislotani oldida ikki bo'ladi natriy xlor oldida ham ikki bo'ladi ho'p o'shanda reaksiyamiz teng demak birga bir reaksiya natriy karbonati bilan karbonat tangriti o'rtasida nol nol besh bo'lsa demak xga ham nol nol besh bo'lib o'tdi biza kristalogidratni nolini bildik nol nol besh ekan modda massasi o'n to'rtu uch o'n to'rt butun uchni modda miqdori nol nol beshga bo'linsa mr kelib chiqadi bu chiqar ekan ikki yuz sakson olti gramm taqsim mol demak buni ichida nima bor natriy karbonat bor bir mol va nta miqdorda suv bor Biz 286 dan natriy karbonatni mrini ayirib tashlasak bu 106 yuz keladi natriy karbonati og'irligi 46 va 60, 286 -dən 106 yuz olti gram ikki yuz sakson oltidan ayrilsa bu chiqadi 108 yuz gram nima suv demak n qiymatini topishimiz uchun 18 ga bo'lib yuborsak n barobar bu chiqadi 10 o'ntaga to'g'ri keladi demak n qiymati 10 ga teng bo'lgan ekan modda formulasi natriy karbonat ko'paytirilgan ta suv ya'ni bu moddani biz aytamiz kristal soda natriy karbonat ko'paytirilgan ta suv bu aytilar kan kristal soda